ABS kijit kis kuygan idim, torumuzun işlemi kaldı. Motorga su quyib qo'ygan bilan barobar deb u bilasizlar. Chumchuq soysa ham qassob soysin deyshadi-yu. Agar jetkis chiroq yonib qolgan bo'lsa tabloda, jetkis chiroq qanaqa bo'ladiki, ruchnoy tormozni bilasiz, ko'tarsanglar, parkovkan rasmi yonadi. Xuddi shu chiroq yonib qoladi. Bu jetkis kamayganda dalolat beradi. Mana bekorga bu kirishgani yechganim yo'q. Mana mana shu jetkisi kirishkasi bo'ladi, ABS tormozni kirishkasi bo'ladi. Bu yerda yozib qo'ygan bo'ladi. .3 ili .4 Bu nimani anglatadi ki, bu yoqqa quyiladigan jetkisi markasini. Agar bu yerda .3 yozilgan bo'lsa, siz .4 quyib qo'ygan bo'lsangiz, sizning tormozingiz ishlamay qoladi. Nimaga desangiz, boshqa marka jetkis bilan boshqa marka jetkis bir-biri bilan reaksiyaga kirishmaydi, chiqishmaydi to'yiz. O'shaning hisobiga tormozingiz ishlamay qoladi. Bunaqa xavfli ish qilishdan ko'ra mutaxassisga uchrashib 50 gram dalifga qildirib qo'ysanglar, tormozingizlar ham, chiroqingizlar ham o'chadi inshaalloh. Mutaxassisga uchrashib bitiringlar ishingizni. Maslahatimizga yoqqan bo'lsa, like bosib, subscribe qilishni esdan chiqarmanglar.